Qaranglar, qanaqa shokolad. Man yana oyim yo'qotib qo'ydim. Bu yerda hamma hammani yo'qotib qo'yadi. Hatto uchinchi marta yo'qotyapman. Ya mana buni qaranglar, qanaqa yubka. Mana buni oqidan ham bor ekan, vau. Oqidan ham bor ekan mana. Ko'ki, och ko'k, mana qizil, mana bunaqa hatto bunaqalargacha bor. Ya, shokolad. Mana koftechalar ham bor. Ya mana buni jinsi hozirgi trend mana. Hammalar mos bo'lar ekan. Sizlarga obzor qilib maqtaning, mana shunaqa cho'tki joylarga kelaman. Kosmetika ham bor ekan bu yerda. Mana любой kosmetikani olasizlar. Mana hatto ro'mollargacha bor. Sumka. Oyimni topolmayapmanmi? Mana buni qaranglar. Mana hatto ichki kiyimlargacha bor. Ichkilardan bor.